Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Katta bilan qadrli obunachilar. Qalaysizlar, yaxshimisizlar? Sog' salomat yuribsizlarmi? Boltaboy Abdurigov YouTube kanalida zerikib qolmadingizlarmi? Xudo xolasa, inshaalloh, alhamdulillah, 2026-yil iyunning 25-da 26 yoshga kiraman. Tabriklab qo'yishlaringiz mumkin. Sizlarga bir savolim bor. Mana shu men yurgan yer ner? Topganlar bemalol. Ya'ni biladiganlar bo'lsa bemalol yozib qoldiringlar. Mana bu yoqda tayyorlar ham bor. Bu yoqda tayyorlar ham bor. Anglab keldik. Do'stlar, obuna bo'lib like bosinglar, kommentariyada fikrlar yozib qoldiringlar. 2026-yil iyunning 25-da mening tug'ilgan kunim. Tug'ilgan kunimga noto'g'ri tushunmasanlar, ne to gaplar yozmasanlar, negativlar yozmasanlar, 56lik 14 68 68 20 30 79 75 28 raqamlarga donat qilishlaringiz mumkin. Xayrdamayman, ko'rishgundan ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.